Bu yılgi kışta poytaxt Toshkentdagi elektr uzatish bilan bog'liq muammolar sababli shaharni uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasi yuzaga chiqdi. Shundan so'ng poytaxtning barcha hududlarida mana bir necha oylarki mana bunday chuqurlar qazilib, u yerga elektr tarmoqlari o'tkazish ishlari boshlanib ketdi. Kunuzga kelgan murojaatda Yashnobod tumanidagi xuddi shunday elektr kabellar yotqizilayotgan hududda 2 oydan beri ishlar sekinlashib, natijada daraxtlarning ildizlariga ziyon yetkazilayotganidan xavotir bildirilgan. Yashnobod tumanining Elbek ko'chasiga yetib borganimizda haqiqatan ham 1 kilometrga yaqin hudud elektr kabellar yotqizish uchun qazilgani, chuqurlarda maxsus himoya betonlari o'rnatilgani, ammo ish kuni ertalabki soat 11 lar atrofi bo'lishiga qaramasdan bu yerda hech qanday ish olib borilmayotganiga guvoh bo'ldik. Murojaatda aytilganidek, o'nlab daraxtlarning ildizlariga ziyon ham yetgan. Masala esa bu ziyonning daraxtlar kelajagi uchun qanchalik xavfli ekanligida. E'tiroz va munosabat. Biz avval shu yerga yaqin xonadonlarda yashovchi onaxonning fikrlarini eshitib, undan so'ng ikkinchi tomon, mutasaddilarning vaziyatga munosabati bilan qiziqdik. Bahordan boshlab ko'lashdi. Mana hozir yoz tugiydi, haligacha yotibdi, ochilgan. Musor tashishadi, boshqa qilishadi. Mana bitta shunday daraxtlarimiz ko'karganida hammasi. Oldi ana qila bo'lardi. Paliflar. Hozir na palif bor, na boshqa bor. Bechirani ko'cha supradiganchilar kelib, postoyanno chelalab suv qo'yib ko'kartirishyotdi. Endi hozir mana hamma yoq tashlandi. Buni ko'lashganiga butun daraxtlarimiz qurib ketyapti. Butun ekologiyani dabdala qilishdi. Chang ham shu ko'payib ketgan. Hozir juda chang. Biz mana 20 yil bo'lganmiz, ko'chib kelganimizga mana shu o'rmon edi. O'tlari ham mana shu belizgacha chiqib yotardi, daraxtlar ham salqdan qushlar chig'irlab yotardi. Hozir mana o'zingizni kameraga olsanglar hamma yo sahro bo'lib qurib yotibdi, hamma yo rasvo bo'ldi. Demak, daraxtlarni qurishiga hech qanaqa xavf yo'q-a? Hozirgi bu hech qanaqa xavf yo'q. Agar xavf bo'lganda shu 2 oy oldin bir hafta ko'langandan keyin, bir haftadan keyin qurib qo'ygan bo'lardi. Bu joy shu taxminan 1,5 oy bo'lib qoldi qazilanganiga. Har doim ishchi kuchi qay darajada ishlayotganligi, sifati ular nazorat olib yuramiz. Chunki hozirgi kunda issiq bo'lganligi uchun suv quyilgani bilan uje 1 soat, 2 soatda yer uje nami qochadi. Ko'pchilik o'tib qaytganda o'sha narsaga e'tibor beradiki, sug'orilmagan. Yo'q, sug'orilish ishlari olib borilyapti. Faqat yer ustki qismi issiq bo'lganligi uchun qurib, xuddi sug'orilmagan ko'rinishga kelib qoladi. Lekin bu joy rahbariyat tomonidan qattiq nazoratga olingan. Biz ham shu nazoratga olib yuramiz, aka. Hozir biz tasvirga olish jarayonlarida ko'rdik, 10 ga yaqin daraxtlarning asosiy ildizlariga ham ziyon yetganda. Bu qanchalik xavotirli, ya'ni o'sha daraxtlarning yashab ketishi uchun. Endi siz ko'rgan holatlar bo'yicha u daraxt naviga ham bog'liqda. Masalan, ba'zi bir daraxtlar juda baquvvat, ya'ni chidamli bo'ladi. Unaqa holatlar sodir bo'lgan bo'lsa, o'z holatini yo'qotmaydi. Ya'ni ko'kar turgan bo'lsa, qurish darajasi bo'lmaydi. Xavfli emas, aka. Bu narsani aholidan to'g'ri qabul qilishlarini, to'g'ri tushunishlarini so'rab qolamiz. Bu ish jarayoni behudaga bo'layotgani yo'q. Mana shu Toshkent shahar aholisini elektr tarmoqlaridan shu muammo bo'lmasligi uchun qilinayotgan sa'y-harakatlar, mehnati bu. I buni orqasida juda ko'p rahbariyat, tashkilot nazoratga olishgan. O'ylaymanki, shu qilinayotgan mehnatlarni hammasi samarasini xudo xolasa xalqimiz nima deydi, ijobiy anaqasini ko'rishadi-da. Shuningdek, ekologiya mas'ulining qo'shimcha qilishicha, hududga kabellar yotqizish rejasi daraxtlar joylashuviga qarab ishlab chiqilgan. Shu sababli chuqurlardagi himoya betonlari ham to'g'ri chiziq emas, ilon izi shaklida yotqizilgan. Mutasaddilardan 2 oyda qurimagan daraxtlarni kelajakda ham quritib qo'yilmasligi va'dasini oldik. Bundan xotirjam ham bo'ldik, deylik. Lekin o'lda yo'lda tashlab ketilgandek ko'rinayotgan bu ishlar qachon yakuniga yetadi-yu, qazib tashlangan hududlarni yana kim obod qiladi? Shu kabi savollarimizga esa hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati rahbari Faxriddin Nuraliyevdan javob oldik. Nuraliyevning ma'lum qilishicha, poytaxt bo'ylab elektr kabellarini yotqizish ishlari prezidentning 91 sonli qarori asosida amalga oshirilmoqda. Toshkent shahrining katta qismida kabellar yotqizilib, chuqurlar qayta to'ldirilgan. Ayni paytda ishlari to'xtab qolgan Elbek ko'chasidagi mazkur hududda ham 1 oy ichida ishlar yakunlanishi kutilmoqda. Kunimizda biroz avval yoritilgan yana bir shunday holat.
Toshkent shahrining 5-yog'och ko'chasidagi qazish ishlari esa joriy iyul oyining oxiriga qadar yakunlanishi ma'lum qilindi. Shu bilan birga qazilib qayta yopilgan hududlar Toshkent shahar hokimligi, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bosh boshqarmasi, tuman hokimliklari hamda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda obodonlashtirilib, ta'mirlanishi qo'shimcha qilindi. Biz uzluksiz elektr ta'minotiga hech qanday istisnolarsiz muhtojmiz, lekin bu ekologik yo'qotishlar evaziga bo'lmasligi lozim. Jarayonlarni yana diqqat bilan kuzatamiz.